Moshina shu yerda 25 million deyapti. O'sha mana aka xalq qiziqyapti moshinaga. Endi sotib nima ketsa kerak. Eng qizig'i 4200 qo'yibsiz. Bermaganingiz qancha bo'ldi bugun? 3600 so'rashdi bermaysiz. Akalar 3600 ga so'rashgan ekan. Akamiz ushbu raban metani bor ekan. Yashasin. Qashmirga ruxsat bor endi buni. Metaniga ruxsat. 2019 kraskasi toza holatda. Sizlar yemanmi? Yaxshi akalar. Ya'ni bu so'mda gaplashamizmi? Aka holla. Ana bozorda xudo xolasi so'mda gaplashadigan damaslar ham bor. 27 million deyapti. Qancha pul bilan chiqishini bilmaysizmi aka buni bank ko'rib? Akalar 35 million bu yerda xudo xolasi bunga bank berilar ekan pul. Telefon nomer qo'yib olgan bo'lsa aytaman aka buni mini birga olgan sizsiz. So'raydimi, so'ramaydimi yo'lda ushlab olsam? So'ramaydi. Akalar yaxshi. Xo'p, naqd pulga. Akalar bankchiga, akalar bankka variant ekanmi savdo qilmayman. Qimmat sovg'alar do'konining jamoasi sizlarning, ya'ni musofirlarning xizmatida shay inshaalloh. Sizlarning nomingizdan shunaqangi islomiy sovg'alarimizni yetkazib berish va sizlarning nomingizdan chiroyli tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etadi. Sizning nomingizdan chiroyli qilib sovg'alar bilan boramiz, ota-onangiz va yaqin insonlaringizni she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling, Telegram va WhatsApp bilan aloqaga chiqing. Biz inshaalloh sizlarning xizmatingizdamiz. Musofirlar shoshiling. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar. Xo'sh, birodlar, sizlar bilan yaxshi ko'rinyaptimi? Akalar, Namangandamiz, Norin avtomashina bozorida birodlar sarlabdan xudo xolasi moshina bozori kelib olganmiz. Birodlar, Damaslar qotog'i turibman. Hozir egalaridan so'raymiz. Akalar, narxi bugun qanaqa bo'lyapti Namangan Norinda? Damas 1, Damas 2 akalar hammasi shu yerda akalar. Chuqurdamiz, Ravoddan tushgan to'g'ri akalar mana shu Damas qotog'iga keldim. Xo'sh, birodlar, narxlarni aniqlaymiz. Egalaridan, dehqonlardan iloji boricha harakat qilaman aka, xolar arzonlarini egalaridan bitta-bitta so'rab akalar narxni olsin bilamiz. Yo'q aka, videoga olmadiganlarni ham bir qadar oldiga borib, aka obunachilar uchun qiziq mashinangizning yer bilan narxini bilib ketaylik aka. Hech bo'lmasa ma'lumotlarni bilib qo'ysangiz, akalar telefon nomerini olmasam ham so'rab-so'rab o'tib ketaman. Aka, holla, xo'sh, Aliyus, Muhammad Aliyev kelasiz sizlar bilan akalar kamera ostida, ya'ni kamerani bu tomonda turibdi. Akalar yaxshi turgan bo'lsangiz, bizga like bosib qo'ygan bo'lsangiz, egalarning o'z narxlarini bilamiz. Akalar videoni boshlab yuboryapti. Qani, ketdik o'zi egalaridan so'raymiz. Namaskar, ma'lumot olsak bo'ladimi aka buni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamaysizlarmi? Efir ketyapti aka. Nechchi buning yili? 2013. 2013 yil 650 ming yurga. 650 ming yurga. Kraskamiz bormi yo'qmi aka? Bir qo'l mashina, kraskasi o'rta ikkita kirlovda yerimda, bir stafasida. Qarachasida bor. Aha. Mana ishim pastda bo'lsh. Men meniga o'zim podda o'ziga sektor oldim. Kunini 5800 kam bo'ldi. 5800 yozdi. Yilin 2013 edingiz, a? 2013. Akalar 2013 pulini 5800 dollar deyishyapti. To'rtta balon bir xilmaki? To'rtta balon bir xilaki qilar, mana o'rtacha holatda pastda lexisasi bor. Mashinamiz pol nakadir mana orqa derazalari tayyorlovkalar qilishgan. Qani salon qismining ko'rinishlari? Ya bismillah, aka bu stoykasi ushlamaydimi? Ushlab turasizmi? Ya bismillah, kolonka bor ekan. Maki bu yoqda. Aka valla ikkita kolonkachasi bor ekan orqa eshigida. Pollarni, polni ko'rinishi, polosa tashab qo'yishgan, tushunarli yaxshi holatda. Bu yoqdan polni salon qismining ko'rinishi. Qayerda ketdi aka mashina? Akalar, Namangan shahrining avtomashinasi. Narxini qancha deysiz? 5000? 800 dollar. Akalar, narxini 5800 dollar kam bor deyishyapti. Variant bilan gaplashsak bo'lamaki aka buni? Faqat naqdga beramiz. Bankchiga telefon qilishmasin, bepulda. Naqd pulga? Naqd pulga beramiz. Akalar, bankchiga, akalar bankka variant ekanmi savdo qilmayman deyilyapti. Faqat naqd pulga. Xo'sh, xudo xolasa, naqd pul bo'lsa kamini qilib berasiz. Lekin xudo xolasa, qancha bermadingiz bugun? Baho ko'rgani yo'q. So'rashmadim ertamandir. So'rashgani yo'q hali. Telefon nomerlar aka? 99 li. 080. 080. 2560 li raqamlariga telefon qilinadi aka. Charchamaylik, savol bo'lsin aka. 2013 da qo'shib qo'ydim, 5800 dollar kam bor deyshyapti. Xo'sh, maloshi sizdan emasmi? Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan, mikroavtobuslarni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsangiz bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferli motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar. Zo'r bozor kanalidan oldim desanglar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Ma'lumot olsak bo'lam. Nechchi buning aka?
2013. Kiraskamiz bormi yo'q? Toza, gerak topga bor. Agar rex topkasi bor ekan, 2013 kiraskasi toza deyilyapti. Qayerdagi bor ekan mashina? Navrinda ekan avtomashinasi, mana bana ularni ko'rinishi yaxshi holatda, tonirovkasi bor. Salon qismi, Linoning poliklari bor ekan, aka. Linoning polik sidan shixollari ham joy-joyda, patologga ham chiroy qilib ko'jilardi. Yaxshi tortib qo'yishdi. Probegimiz 499,000 ekan. Ekan 499,000 yurgani bor. Eshiklar yaxshiga qilingan. Yaxshi, shumkasi bor ekan eshiklarda. Qani orqa tomondan hali polni salon ekan, ko'rib ko'rasizlar. Odlarni polikchalar orqaga yanishgan ekan, Linoning ham bor ekan. Orqada tonirovkasi, aka shumkasi ham bor orqada. Gazi ham bor. Aka gazga ham benzinga ham yuradimi xudo xolasa? Agalar gazga ham benzinga ham xudo xolasa yurilaveradi. Mana bu tomondan polni ko'rinishi. Mashina bitta ochib ko'ring endi amaki. Deb ketmasin. Chekalar turib turasiz. Ya, bismillah. Ushaydimi aka ustiga kas? Ushamaydimi? Ha, bo'ldi gapi. Kalonka bormi orqada? Aygalar orqada mikrofon kalonkasi bor ekan, pollari yaxshi holatda. Bu aytgan YouTube kas bormi? Aytgan YouTube kas ashiga. Xo'sh, narx qanchaga buni? 6000 ekan. 6000 ekan bor. Agar narxi 6000 dollar ekan bor deyshyapti. Xo'sh, variant bank? Variant qancha pul borga berasiz-ga buni? Agar variantga savdoga faqat bank qilib berishlari mumkin aka. Qancha pul bilan chiqishini bilmaysizmi aka buni bank ko'rib? Bank 35 million beradi. Aka 35 million bu yerda xudo xolasa bunga bank berilar ekan pul. Telefon nomerlar aka? 94. 94. 885. 91 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Bermaganingiz qancha bo'ldi aka? 5300 ga bermaysiz. Agar akamiz bermagani 5300 dollarga sotishmam. Charchaga savdoz bersin. Qani so'raymiz egalardan. Namas birlardan ham bir qator so'rab qo'yamiz. Qani? Namas ikkini qo'shaylikchi. Assalomu alaykum. 2019 ma'lumot olmoqchi bo'laman aka YouTube'ga. Ha, bo'ladi. 2019 klassik qanaqa? O'zi tushunib qo'yaman. Ha, mashinangiz olyapman shep. Klassikasi qanaqa mashinangiz? Toza. Akalar 2019 klassikasi toza holatda. Sidinglar ham mana. Yaxshi akalar. Tani balonlari ham yangi holatda. Qayerdagi aka mashina? Buxoro orqochlam. Akalar Buxoroniki avtomashina. Xo'sh, akamizda generalni davyanisi bor aka. Mana salon qilsam polni ko'rinishi. Akkuratni chista yo bu. Pollari ham akalar chotki holatda. Xo'sh, yaxshi. Probeg qancha shey buni? 87000 probegi bor-a? Akalar 87000 probegimiz bor. Xo'sh, qani akalar mana. Menimcha juda ham kam probeg ekan. Bilmadim buni nima qilishgan, ozgina minib turgan buyda mana salon qilsam polni chotki holatda. Ammo yo'q, zavodchi holatda shixollari ham yo'q. Pollik bor ekan, lekin Linoning ham qilinmagan. Mana probegimiz akalar gapni savobdan 87000 yurgan. Polni zavod holatda. Balonlari lekin yangi holatda. Yaxshi. 12 razmer yangi holatda. Xo'p, narxi nechul buni aka? 2.5 qancha? 2.5 beradi. Akalar narxini 7500 dollar kam bor deyishyapti. Variant banki bormi yo'qmi aka mashina? Yo'q. Naqd pulga. Akalar faqat naqd pulga gaplashamiz aka. Bermaganingiz qancha bo'ldi aka? 7200. 7200ga akalar 7200 dollarga aka sotmas. Telefon nomerlari aka? 93. 408 22 28 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Bu Damas bir ma'lumot sizlardan emasmi aka? Ma'lumot olsak bo'laveradimi? Nechchi buninglar? 2005. Akalar 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1 nom aytyapmiz. Toza deyilyapti. Xo'sh, maloshni kraskamiz? Kraskasi bo'lmagan. Faqat sarapim bo'lgan xolos, chaqachuqlar o'zimiz. Bu yerda chaqachuq joyi bor ekan xolosda. Tushunarli kerak, kraskasi toza, chaqachuq joyi bor ekan xolos. Yaxshi. Xo'sh, qayerdagi bo'y ekan mashina? Mashina Namangan rayonidan. Namangan rayonidan avtomashinasi. O'zlari nomlaridagi holatda. Dokumentlarga javob ham olasa? Javob. Mana, o'zining salon qismi ko'rinishi. Pollari yaxshi holatda ekan, sinyansi qo'llari yo'q, zavodchi holatda. Linoning ham qilinmagan ekan mashina. Linoning ham qilinmagan. Yaxshi, probegi bormi yo'qmi? Probegi 500 mingdan o'tgan. 500 mingdan akalar probegimiz o'tgan. Narxi nechul shey bir? 4.5 kam. Ratlar narxini 4500 dollar kam bor deyishyapti. Balonlari yaxshi holatda ekan, aka to'rtta balon bir xil. Anochi, gaz, benzin gaz o'ziga yuradi, benzinga harakat qilmadik. Harakat qilmaydi. Boki bormish qilib? Boki bor, ham yo'q. Akalar hozirda gazga yurishibdi ekan. Benzin bok bor, lekin hozirda benzinga bir yurib ko'rishmadi. Telefon nomerlari aka?
94li 151 0021 telefon raqamlariga telefon qilib oladi. Variant bankga bermaysizmi pulozlar uchun? Faqat naqd pulga. Akalar, o'sha narsaga savdo qilmasak ham faqat naqd pulga deb aytib o'tilyapti. Yaxshi, davom etamiz. Egalaridan so'rab-so'rab ketaveradi. Savas 2, Davas 1. Bu oq degasi kim ekan buni? Amak sizmi? Assalomu alaykum. Ma'lumot olsam bo'ladimi YouTube'ga? Ha, bemalol. Nechi boshlandi sizlar, amaki? 96. 96-yil ishlab chiqarilgan. Qani? Mana pulni ko'rinishlar. Probegimiz qancha bu narak yo'q probeg? Probeg bor. 23 kuzib bosilgan-a bunga? Ha. Linoning poligi bor. Akala, tushunalik. Sizning ham sixollari ham bor ekan. Qayerdiki bu akam mashina? Yangi Qo'rg'on. Yangi Qo'rg'onda avtomashinasi. Balonlari mana akalar, charm xo balonlari holati yaxshi holatda. Xo'p, gaz benzini bormi? Bor. Benzin gazga yurar. Akala, benzinga ham, gazga ham yurar ekan. 23 kuzov qo'yilgan 96-yil yilda avtomashinasi akalar. Mana. Bu tomon ko'rinishlari. Ani pollari tushunga ham qilib qo'yishgan ekan-da pollarni. Patologiya akalar ko'chada qilib qo'yishgan ekan. Sizning ham sixollari ham yaxshi holatda. Bu tomon polli mana choklari. Xo'p, yaxshi. Yangi Qo'rg'onda mashinasi ekan akalar. Narx-navosini so'raymiz endi. Xo'p, narx qancha buni, amaki? 5000 aytadi. 5000 dollar kam bor. Akalar, narxini xo'sh 5000 dollar kam bor deyshyapti. Bermaganingiz qancha bo'ldi buni, amaki, bugun? 4000 ga berdim. 4000 ga bermadingiz. Variant banki bormi yo'qmi? Nasiyaga savdo yo'q. Akalar, bugun Norinda cho'ta nasiyaga savdo qilishmayapti, akalar. Faqat naqd pulga ekan, 4000 ga berishmayapti. Usti yurganiga berasiz ekan-da. Telefon nomerlaringiz. 94-lik. 98. 908. 1051. 1051 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchimaganingizga savdoz bersa. So'raymiz egalardan. Maloshi degasi yo'qmi aka? Ma'lumot olsang bo'lami aka? Shart emas ma'lumot. Telefon nima nomer qo'yamizmi sotgan aka buni YouTube'ga? Ha. Nechchi buni yil aka? 2007. Akalar 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Mana. Maloshi Damas avtomashinamiz. Klassika? Bu yerda, bu yerda bor-a? Strashnik altagi yo'q lekin. Agalar narxini 4800 so'ra eshitdimmi-ki? Agalar narxini 4800 dollar kam bor deyshyapti. 2007-yil ishlab chiqarilgan klassikasi. Toza uyer-berdi chaqachuqasi bor ekan. 400 mingga probegimiz bor. Lionin polig joy-joyida. Eshiklarga ashchiqlar qo'yishgan. Sizning ham chiqullari ham yaxshi, o'rtacha holatda. Yaxshi. Aka, mos korobkadan gapiring, qanaqa holat? Yaxshimi? Mos tozgina bor. Agalar mos tozgina ovozi bor ekan. Motor? Yaxshi. Motor yaxshi holatda. Gazga ham, benzinga ham yuradi desa? Akalar, propan metani bor ekan. Yashasin. Qaysi biriga ruxsat bor endi buni? Metaniga ruxsat. Metaniga ruxsati bor xolos. Narxini 4800 kam bor ekan, mana. 4800 dollar kam bor ekan. Xudo xolosa telefon qilinaveradi. Qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? Bugun bozorda. 4000 ga berman. 4000 ga bermaysiz. Agar 4000 dollar qilgan ekan, aka bermaydi. Variantga bering aka, chiqim bermayapti chuta. Variantga. Naqd pulga. Akalar, faqat naqd pulga kelishamiz aka. Mashina qayerdiki o'zi? Uchinikida. Uchiniki, akalar, uchun avtomashinasi. Faqat naqd puliga narsaga savdo yo'q. Nomer aytib beramizmi? 99. 99lik. 799. 799. 8545. 8545 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchimaysizmi, savdoz bersa. Xo'sh, akalar, davom etamiz egalaridan. Aka, bu qo'shamiz buni. Assalomu alaykum. Nechchi buni yil, aka? 2009. Toza mashina. Toza mashina. Korobka motorlari jin. Motorlar yaxshi. 3000 yurgan. Benzin gazga yuradi. 170 ming yurgan dedingizmi? Akalar, 170 ming yurgan. 178 ming yurgan. O'zini halolimida olasiz aka probegi. Tablo yozadi hozir. Akalar, 170 o'zini haloli, probegi, tablolari yoziladi. Liboy ustasini olib kelaversiz, xudo xolasa. Akalar, liboy ustasi olib kelinaveradi. Qayerdiki o'zi mashina? Chortoq. Chortoqda avtomashinasi. Xo'sh, siz ham ko'ryapsizmi aka mashinani? Assalomu alaykum. Charchamasin mardan maqot. Akalar, mana obunachilar ham mana shu yerda hammasi mashina olgan kelishibdi. Ko'ryapsizmi aka mashinani? Poliga bor ekan, lekin linoyim qilinmagan. 178 ming akalar probegi bor, oz, lekin uka radnoysi deyilyapti, libo ustasini olib kelaversin deb aytib o'tyapti. Sizning ham sixollar bor, magnetofonchasi ham bor ekan. Qani, salon qismi. Ana orqa tomondan polni ko'rinishi. Yaxshi. Xo'sh, balonlarimiz to'rtta balon bir xil ekan menimcha. To'rttasi bir xil ekan, kalpichalar taqib qo'yishibdi. Gazga ham, benzinga ham yuramizmi aka? Gaz benzin yuramikelasiga? Benzin yuramikelasiga.
Akalar gazga ham benzinga ham yuradi. Hozirda akalar gaz problem O'zbekistonda. Yo'llar ko'rayotgandirsizlar. Hamma mashinalar kilometr o'chirib yotibdi. Gaz yo'q. Lekin hozir ushbu avtomashinamiz aka aytibdi, "Uka, benzinda yuribman" deb aytib o'tyapti. Xo'sh, pollari ham cho'tkin holatda. Narxini ham chiroyli qilib bering endi boy aka buni. Narxi 5800 hozirroq kelishdi. Akalar 5800 dollar kam bor deyapti. Qancha qildi shaka bugun bozor? So'ragani bo'ldimi? Yo'q, baho. So'ragani bo'lmadi. Yo'q. Xo'sh, akalar, menimcha bozorda erta syomkani boshlab yuboribman shekilli. Hozircha hozir ko'pchilik sotuvchidan so'rasam, "Uka, real yo'luchi yo'q" deyapti. Endi kechgacha yo'q bo'lsa kerak. Variant bank gaplashib bilan buni? Yo'q, aka, faqat naqd. Faqat naqd pulga, narsaga savdo yo'q. Telefon nomerlar aka. 33 lik. Dokumentga javob, xudo xolasa. Ha, shu notarisi. Notarisiga pul salanadi, xudo xolasa. 33 lik. 207 57 77 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Akam so'radim, so'ramadim hali narxini. 4800 qildim. 4800 qilyapsiz. Akalar, uju mana bitta obunachi uju akalar narxnoma qilyapti. 4800 dollar deyshapti. Hozirda savdo ketyapti. Aka savdo oylab bersin, charchamanglar. Qani chi 2019 chi? Egasi yo'q ekan buni. Avak xush ko'ramizmi ma'lumotlarni? 2019 toza kraskasi. 2019 kraskasi toza ekan, hurmatli obunachilar. 7.5 ming kam bor. Narxini ham sirasi aytib ketyapmiz aka. Probegimiz qancha? Maloshnilar, probegimiz 184 ming yurgan ekan, Elonning poligi bor. Zinamiz, sixollari bor ekan, tepada bari ham bor ekan aka buni. Akalar barlarigacha tayyorlab qo'yishgan ekan. Yaxshi. Eng qizig'i kraskasi toza demaydiz-a buni. Akalar, kraskasi toza ekan, 2019. Probegini ham aytib o'tdim, 184 ming. Akalar, holati mashinani yaxshi holatda chistik mana. Endi akalar borni aytamiz-da, agar ko'ryapsizlar, holati yomon bo'lsa, holati manaqa ekan akalar deymiz, holati yaxshi bo'lsa, yaxshi ekan deymiz. Endi biz u gapimizga qarab sotuvchi narxini ko'tarib yormasa kerak-ku. Ikkita kolonkachasi bor ekan, barlari ham tayyor ekan, mana endi sefchilari ham bor ekan, xudo xolasa mana akalar. Nimalarni ham patrolni ham polni ko'jinni qilib, cho'tki qilib afishkalarga tortib qo'yishgan ekan eshikdan. Tushunarli. Shunkalari ham bor ekan aka buni. Nechta ikki slot shunga shekilli bu qattiq diq-diqlaydi zichu. Akalar shunkalari ham bor ekan. Balonlar yaxshi holatda, gazi bor. Gaz benzin ketaveramizmi aka bunda? Akalar gaz ham benzin ham yurib ketaveradi. Polni ochib o'tirishim hojati yo'q ekan akalar. Mashinadan ko'rib ko'rasizlar mana. Cho'tki holatda pollari ham. Yaxshi. Xo'sh, mashinalar qayerdiki deydiz aka? Namangandiki. Dokumentga javob aka do'lasa buni. Dokumentlarga javob. Siraz notariusda. Xo'p, narxi aka, ortiqroq qilib aytaylik buni sotishga aka. Qaytarib qo'yasizmi narxini bitta? 7500. 7500 a? Akalar narxini akamiz 7500 dollar. Narx qo'yishgan ekan, kami bor. Aka sir bo'lmasa bugun endi oluvchi bo'lganda zaharlatdan qo'lni qisgan. Aka bering mashina narxi deb. Qancha qilishdi shuni? Bunaqasi bo'lmaydi. Ha, realni oluvchi bo'lgani yo'q-a. Akalar, xo'sh, xudo xolasa, akalar endi odam sekin-sekin akalar bozorda ko'payapti, so'rab ketuvchilar bo'lyapti, lekin ushbu avtomashinamizga realni oluvchi bo'lmadi. Agar mashina yoqqan bo'lsa, aka xola, xudo xolasa chiroq qilib bezaklar berib qo'yishdi, tayyorlab. Xo'p, o'sha oluvchi sizga borishingiz mumkin. Variantga bersangiz yana ham chiroyli ketardi ishlar. Variant bank qilib bersiz agar. Variantga iloji yo'q. Bank qilib beramiz, a? Agar, xo'sh, telefon qilsa, aka bankdan xabarim yo'q. O'zingiz xabaringiz bormi yo'q bankdan, aka? Tushunasizmi? Telefon qilib bitta obunachi, aka mashinangiz yo'qdi, bank qo'ymoqchiman desa yordam berasizmi, xolasa? Aka xolalar mana, xudo xolasa akamiz aytayapti. Xo'sh, bank qilib olaman desa, plozlar uchun telefon qilishaversa, xudo xolasa o'zim banklarga yordam beraman deyapti. O't ida oldi turib beraman. Qo'lnagada bankda ishlar bitiraveramiz deyapti. Akalar, bankdan yordam puli, ya'ni foizga pul olganlardan keyin bu sotuvchi aka o'yindan chiqadi o'rtadan. O'rtada bank bilan siz qolasiz, mashina nomerlarga o'tadi aka xolalar. Bankdan olib bergan pulingiz foiz asosida bo'ladi aka xolalar. Uni oyma-oy uyda nima bo'ladi? Dagovor bo'ladi. Oyma-oy aka foiz asosida to'lab berasizlar. Misol uchun 100 ming so'm oldinglarmi? 1 yil mobaynida uni 170 ming, 150 mingmi, 200 ming qilib aka davlatga qaytarib to'lab berasizlar. Telefon nomerlar aka? Hozirda. Ye, nomer bilmaysizmi? O'z nomeringizni bering ish qilib. Aliyuz aka. Xo'sh, telefon nomerlar 93 lik. 498. 498 3040. 3040 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Bankdan xabaringiz bo'lsa, premierda qancha pul bilan chiqadi? 2019. 3 bilan chiqadimi? 3000 pul borga chiqadimi? Agarlar 3000 dollar puli borga ushbu avtomashinamiz 3000 pul borga qolgan qismi, xo'sh, bankdan pul olinib chiqarilaveradi. Charchamang aka. 2021 chi? Ma'lumot olsak bo'ladimi kimda? Nechchi 21 kelasiga? Kelaskasi toza ekan. 150 ming yurgan. 150 ming yurgan. Ha, 150 ming yurgan. Yaxshi, 150 mingdan o'rtacha. U joy ko'p emas.
Hoş 21 değil ha? 2021 ya kadar 155 000 prevek. Tamam, uçun ne kadar ortaça halatta 155 000. Kani kanonkaları var eken Linonin poyukları var, silinlerimizi çikolları yiyem cari cari işler aşkı yakalınge. Şimdi akılar damaslar şumkası yiyem var eken ha? Tayin öpkası var eken yukarı oka gençekleri şumkası bu. Hoş, şimdi akılar damaslar bana bir kereke yürüttü. Çünkü 21 yıl işler çıkarken damas için 155 000 prebek ortaça halde dua eti bedi yapı. Linonin poyuk var, silinlerimiz çikolları var. Bana bu tamamen görünüşleri. İki de kanonkamız var. İşleri de kanonkaları bu da orası. İki de kalın ki işte deki kollar. Patolog diyen, hani kalın demeden hıp koyuştu. Kocun diye materyaldan tortu koyuştu. Kamerası bu arada var yaptım bunu ki. Bu hani? Kamerası işleydi mi ki? Zaten bir kamerası var ki. Registrator çıkardı, var mı ki? Ye akele bunu kamerası var ki, iyi registrator çıksa mı var ki bunu? Oldu da yok ha? Oldu diyorum. Ha özünlük ya. İşleydi mi açtım akşam benden şu özünlük. Haa yakış şekil. Oğlum orta kamerası borakken işleydi. Ben onu aramız yakış kolattı. Bitti ötüp getiyorum açıdan ki. Ya bismillah pollarını körü batamız. Hoş ya bismillah. Kalpeşiler bir yerden kadar içip koyuştu. Birler de koşuldu pollar ya. Yakış kolattı. Şimdi 21 yıl yan giyiyor. Hake kollar. Bana polunun görünüşü. Şunu alık. Ama aslında oluş gidiş, yolunu çıkarıp kirana kılıp pulda boz çıkarıp. Ama ki ne demeliyiz? Ama aslında kadar gidip pul topuşsun, odan taşışı oluş gidiyor da doğru. Hoş. Hakan, narkın neş buldu yap biz bunu? Patologiyem şümkü iki. Kaçı? 8 bin. Hakan, narkın 8 000 dolar diye iş yaptı. Variant yok, bank kibirası dolası. Hakan, variant yok, bank kibirladı. Bu moşlarına ki oğlum, o zaman moşlarına sürat yok hakan. İki arası bitti oğlumda, malumatlar o işe gel. Banka mı o işe gel, hakanlar, nasilge sağda yok. Hoş, numara kadar payamız var ki bitti. 93 98 498 30 40 telefon qilmaringa telefon qilinglar. Charchamayin aka. Aka bola davom etamiz. Aka uyquni so'layapti, ma'lumotni olaymi desa. Xo'p, Damas birlardan qo'shaylik. Damas birlar bormi? Sizlardan emasmi aka? Egasi yo'q. Ichida bormi yo? Xo'p, so'raylik Damas bir ko'kdan. Assalomu alaykum. Sizdan bu aka mashina? Bir ma'lumotlar olaylik YouTube'ga. Qo'shaveramizmi? Akalar, ma'lumotlarni olaveramiz. Nechchi buning aka? 98. Mana unga ruxsat bormi shu qilib aka? So'ramasa ham kerak-a. Ko'p davlatlarda ko'rsam, qo'yishmagan bo'lsa aytaman, aka buni mini birga olgan sizsiz. So'raydim, so'ramaydim yo'lda o'sha bo'lsa deb. So'ramaydi-a. Akalar, yaxshi. Xo'p. Nechchi yil? 98. 98-yil ishlab chiqaring. Endi kraskasi qanaqa? Polnimi yo? Bir-birda bor. Aka, jap polni emas, lekin bir-birda bor. 98-yil ishlab chiqarilgan Damas, bir hafta mashinamiz. Aka, yurish-turishdan gapiring. Rasotimiz yo'q mu xudolasa buni? Nega gazga yuradi? E, ana akalar, gazga ham, benzinga ham yuramiz aka. Ha, zadning mos korobkada yaxshi. Mana polni sanoq qismi ko'rinishi. Dehqonchilik? Dehqonchilik. Akalar, mana chesta dehqonchilik. Kommentariyasi yozasizlar, dehqonlardan ol ukan, dehqonlardan oldingiz-ku, deysizlar-ku. Ha, dehqonlar Damas bir hafta mashinasi. Yurish-turishi yaxshi, most motor yaxshimi xudolasa? Most motor yaxshi. Keyin aka ko'pchilik kommentda zigzagini so'rayapti. Zigzag qanaqa bunda? Yaxshimi? Svarkalari yo'q. Akalar kelib, xudolasa, bemalol zigzaglarni ko'ra olasizlar. Aka ham zigzaglari ham yaxshi holda deyilyapti. Narxi nechta bo'y aka buni? 27 million deyapmiz. O, so'mda gaplashamizmi? Aka o'g'li, ana bozorda xudolasa so'mda gaplashadigan Damaslar ham bor. 27 million deyapsiz, qanchaga bermadingiz? 24 million berishni bermadingiz. Agarlar 27 million degan ekan, akamizga 24 million ishtir saladimi endi, naqd saladimi? Agarlar naqd saragan ekan 24 million so'mga akamiz bermabdi. Qancha qo'ysa berasiz boy aka? Qancha so'm qo'ysin? Qancha? 25 million bo'lsa. 25 million berib bo'lsa berasiz. Aka xola, buni 24 millionga bermabdi. Aka qancha qo'ysa berasiz desam, uka 25 million qilsin, ashinga 1 million qo'ysin. Navasi minib ketilaveradi deb aytib o'tyapti. Yaxshi. Aka narsaga savdo qilamizmi qilmaymizmi bunga? Naqd pulga, akalar dehqonchilik, dehqonlar kamdan kam holda narsaga savdo qilishadi. Telefon nomerlar aka? 99. 99. 390. 1879. 1879 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Mana aka holar, mashina shu yerda 25 million deyapti. O'sha mana akalar har qiziqyapti mashinaga. Endi sotilmay ketsa kerak. Eng qizig'i qo'yamiz YouTube'ga, sotilsa sotil, sotilmagan joyiga bir qator telefon qilib, akalar so'rayverasizlar. Charchamayin aka. Xo'sh, nechchi bo'linglar aka? 99. 99. Oho, chiroyli xotashasizlar buni aka. Xo'sh, 99. Yashil. Qanaqa qilingan kraskasi? 30% kraskasi bor. Yana nimadir dedingizmi hozir? Rang 38. Yaxshi, 38 yashilmas ekan.
Xo'sh, mana salon qismini ko'rinishlari, polni holatlari, sinyam chexollari, Leonning poligi bor. Endi akalar Damas 1000 nima qilib mehr bergan bilan akalar probegini endi baribir nitochni. Eshiklarga ashka qilgan ekansiz-da? Eshiklar ashifka, shumkamiz yo'q. Balonlar yaxshi bo'ldi, kalpechalar bor. 99 99. Qayerdagi boshda boy aka? Jizzax top keldingizmi? Agar Jizzaxdan kelibdi dokumentlar, xudo xolasa, mana shu yerda bitilaveradi Namanganda. Eshiklar arxivga qilingan, sinamiz chexollari bor. Yaxshi holatda ekan chexollar ham, pasta lesisasi bor. Balonlarimiz ham chotki holatda, 12 razmerda gaz balonlari bor. Aka qarang, gazga ham, benzinga ham yuramiz xudo xolasa, ikkalasi ham yuraveradi. Xo'p. Motordan gapiring-chi. Agalar zadni mos korobka motorlar xudo xolasa jim deyilyapti. Rasxod yo'q ekan, mana olib qarilganda. Agalar rasxod yo'q, mehr berilgan Damas 1lardan biri desak ham agalar noto'g'ri bo'lmaydi. Chiroyli qilib maqib qo'yishdi, bozorga tayyorlab olib chiqishdi. Xo'p, narxini arzonroq qilamizmi aka buni? 4200 kelishtirib beraman. 4200 kami bor. Xo'p, 4200 qo'yibsiz. Bermaganingiz qancha bo'ldi bugun? 3600. 3600 yurashdi bermadingiz. Agalar 3600 ga so'rashgan ekan, akamiz ushbu avtomashinani Damas 1 dakalar bermabdi. Variantga berasin, bugun hech kim bermayapti aka variantga. Akalar bugun videomizda xudo xolasa hop, oxirgi Damas bo'lyapti. Akalar, variantchilar bugun men topilmadi. Telefon nomerlar aka. 99 li. 610. 610. 65. 65. 2 0. 00 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Naqd pul borga arzonroq qilib berasiz-ku, xolasa. Akalar, naqd pul borga kelishamiz deyilyapti, arzonroq qilib berar ekan. Aka xonlar, bugun videomizda, lekin rosa qidirdim sizlar uchun Norinda bugun nimalar bo'lyapti aka? Juda variantchilar kami. Nasiyaga ham bergisi kelmaydi, bank bergisi ham kelmaydi. Endi dehqon bo'lmaydi, tushunsa bo'ladi. Lekin obsotorlardan bittasi so'rasam, bu hurmatli obunachi, daj ular ham bermayapti nasiyaga. Xo'p, nima deb bo'lamiz aka xonlar? Norinda bo'ldi aka, mashina bozorida, Aslaq qatoridan chiroyli videolarni oldik. Aka, bu yerda xalq mashinalar, polli mashinalar ko'rishyapti. Xo'p, bratlar, Ali Us, Muhammad Ali ukalar bugun sizlar bilan Norinda qo'ldan kelgancha chotki qilgan videolarni qildim. Akalar, kichkinagina mehnatchani qadrlagan holda like bosib qo'yasizlar hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. 100 mingtaga qadar aka xonlar kundan kunga uchi 500 ta, 600 ta, 700 ta, 1000 tagacha aka odam qo'shilyapti. Boringlarga shukr deb qolaman. Akalar, maqsad 100 ta 100 ming ta qilish hamda YouTube kanalkasini qo'lga kiritish. Bratlar, joylar sog' bo'lsa, bitta tomoqni xo'llaymiz. Keyin tomoqni xo'lab, dars xudolasakda Damaslar ko'p, hammasini syomkasini bosamiz. Bratlar, sog' bo'linglar, sog'lasizlar, birinchi o'rinda sog'liq, mashina, pul bilan hammasi topiladi. Sog'liq akalar, sog'liklaringiz yaxshi bo'lsa bo'ldi, sog' bo'linglar.